Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Men bugun zikr qiladigan sahobalardan eng birinchisi Hazrat Abdullah ibn Jahshdir. Uning onasi Umama Abdul Muttalibning qizi bo'lib, payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning ammasi edi. Shuningdek, u zot payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning ammavachchasi edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Arqam uyiga kirishlaridan oldin u islomni qabul qilgan edi. Bu uy yangi musulmon bo'lgan bir kishi Arqam ibn Arqamniki edi. Musulmonlar din o'rganish va ibodat uchun bu markazda to'planardilar. Bu uy Makkadan biroz tashqarida edi. Bu uy Darussalom nomi bilan ham dong taratgan. Makkada 3 yilgacha bu joy markaz bo'lib turdi. U yerda maxfiy ravishda ibodat qilinar edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam davralarini o'tkazar edilar. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu islomni qabul qilganlaridan so'ng ular tashqariga chiqa boshladilar. Rivoyatlarga ko'ra Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu bu markazda islomni qabul qilganlardan eng oxirgisi edilar. Qisqasi, bu joy markaz bo'lishidan oldin Hazrat Abdullah ibn Jahash islomni qabul qilgan edi. Yana bir rivoyatga ko'ra, u kishining oilasi ham Qurayshlarning zulm va sitamidan amonlikda emas edi. U zot o'zining ikki birodari Abu Ahmad va Ubaydullah hamda opa singillari Hazrat Zaynab bint Jahash, Hazrat Ummi Habiba va Hamna bint Jahash bilan birga 2 marta Habashistonga hijrat qildi. Uning birodari Ubaydullah Habashistonga ko'chib nasroniylikka o'tdi va u yerda nasroniylik holatida vafot etdi. Uning zavjasi Ummi Habiba bint Abu Sufyan hali Habashistondaligida payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam uni o'z nikohlariga oldilar. Hazrat Abdullah ibn Jahash Madinaga ko'chishdan oldin Makkaga kelgan edi. U yerda Banu G'anam qabilasining barcha kishilarini olib Madinaga yetib bordi. Ularning barchasi islomga kirgan edilar.
Shunday qilib, u kishi Makkani o'z qarindoshlaridan bo'shatib qo'ydi. To'liq mahalla bo'shab qoldi. Uylarning ko'pchiligi qulflandi. Bu kunlarda xuddi shu vaziyat Pokistonda ham mavjud. Ba'zi joylardagi qishloqlar Ahmadiylardan bo'shab qolgan. Ibn Ishoqning rivoyatiga ko'ra, Banu Jahash ibn Riyob Makkadan ko'chib ketganlarida Abu Sufyan ibn Harb uning uyini Amr ibn Alqamaga sotib yubordi. Keyinchalik bu xabar Abdullah ibn Jahashga yetib keladi va u buni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga yetkazadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam unga: "Ey Abdullah, bu uylar evaziga Alloh taolo senga o'z jannatidan bergan uyiga rozi emasmisan?" dedilar. Shunda "Roziman, ey Allohning rasuli" dedi va ko'ngli to'liq taskin topdi. Shunda u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam bunday dedilar: "Bu uylar sizga kifoya qiladi. Ya'ni bu dunyoda qoldirgan uylaringiz o'rniga Alloh taolo sizga jannatda uylar tayyorlab qo'yadi." Hazrat ibn Jahashni payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam bir harbiy topshiriq bilan Naxla nomli vodiy tomon jo'natdilar. Bu voqea kitoblarda quyidagicha qayd etilgan. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam bir kuni xufton namozini o'qigach, Hazrat ibn Jahashga: "Sen ertaga o'z qurollaring bilan qurollanib kelasan. Seni bir joyga yuborishim kerak" dedilar. Chunonchi payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam bomdod namozidan bo'shaganlarida Hazrat Abdullah ibn Jahashni o'z o'qi, o'qdoni, nayzasi va qalqoni bilan eshiklari oldida kutayotganini ko'rdilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Hazrat Ubay ibn Ka'bni chaqirtirib, unga bir xat yozishni buyurdilar. Xat yozilgach, Hazrat Abdullah ibn Jahash chaqirtirilib, xat unga topshirilib, payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam shunday dedilar: "Men seni bu guruhga sardor etib tayinlayman." Tarixda yana rivoyat qilinishicha, payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam birinchi Hazrat Ubayda ibn Harisni sardor etib tayinlagan edilar. Biroq yo'lga chiqishdan oldin u xayrlashish uchun o'z oilasiga borganida farzandlari payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam huzuriga kelib yig'lay boshladilar. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Hazrat Abdullah ibn Jahashni uning o'rniga sardor etib jo'natdilar. Hazrat Abdullah ibn Jahashni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam jo'natish paytida unga Amirul Mo'minin degan nom berdilar. Siratul Halbiyada qayd etilishicha, Hazrat Abdullah ibn Jahash Amirul Mo'minin degan nom berilgan eng birinchi sahobadir. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu ta'ala anhu yas'alunaka anish shahril harami qitalin fi degan oyatga izoh berib shunday deydilar: Rasululloh sallallohu alayhi va alihi vasallam Makka shahridan ko'chib Madinaga tashrif buyurganlaridan so'ng ham Makkaliklarning g'azabi bosilmadi. Aksincha ular Madinaliklarni: "Sizlar bizning kishilarimizga panoh bergansizlar. Endi sizlar uchun faqat bittagina yo'l bor. Yo sizlar bularning barchasini qatl etib yuboringlar, yoxud Madinadan haydab yuboringlar. Aks holda biz qasam ichib aytamizki, biz Madinaga hujum qilamiz, sizlarning barchangizni o'ldirib, ayollaringizni qo'lga kiritib olamiz" deb qo'rqata boshladilar. Ular faqat qo'rqitish bilan kifoyalanmay, Madinaga hujum qilish uchun tayyorgarlik ham ko'ra boshladilar. Ana shu kunlarda payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning ahvollari shunday ediki, ba'zida u zot sallallohu alayhi vasallam tun bo'yi uyg'oq turardilar. Shuningdek,
sahobalar ham kechasi qurollanib uxlardilar, toki tun qorong'iligida dushman to'sidan hujum qilib qo'ymasin. Ushbu vaziyatda payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam bir tomondan Madinaga yaqin istiqomat qiladigan qabilalar bilan agar qandaydir dushman tomonidan shunday vaziyat yuz bersa, musulmonlarga yordam berasizlar degan shartnomalar tuza boshladilar. Ikkinchi tomondan Qurayshlar hujum qilishga tayyorgarlik ko'rmoqdalar degan xabarlarga asoslanib, u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam 2-hijriy yili Hazrat Ibn Jahashni 12 kishi bilan Naqlaga jo'natdilar. Unga xat berib, buni 2 kundan so'ng ochasiz deb marhamat qildilar. Hazrat Abdullah ibn Jahash safarning 2-kunidan so'ng xatni ochdi. Bu xatda siz Naqlada istiqomat qilib, Qurayshning ahvollaridan xabar topib, bizga xabar qilasiz deb yozilgan edi. Tasodifan shunday bo'ldiki, bu asnoda Qurayshning bir kichkina karvoni Sham mamlakatidan tijorat jihozlarini olgach qaytib kelayotgan edi. Hazrat Abdullah ibn Jahash shaxsiy o'y fikriga qaror etib, ularga hujum qildi. Natijada kofirlarning Amr ibn al-Hazrami nomli kishisi o'ldirildi va 2 kishi qo'lga olindi. O'ljani ham musulmonlar qo'lga kiritib olishdi. Ular Madinaga qaytgach, bu voqeani payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamga aytib berganlarida, payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam qattiq xafa bo'ldilar. Yana dedilar, men sizlarga urushish uchun ruxsat bermagan edim. O'ljani ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qabul qilishidan voz kechdilar. Ibn Jarir Hazrat Ibn Abbosdan rivoyat naql qilib shunday deydi: Hazrat Abdullah ibn Jahash va uning sheriklari hali Rajab oyi boshlanmabdi deb o'ylabdilar. Holbuki Rajab oyi boshlanib bo'lgan edi. Ular hali Jamadiyus-Sani oyining 30-kundir deb o'ylaganlar. Qisqasi, Amr ibn Hazramining musulmonlar qo'lidan o'ldirilishida mushriklar endi musulmonlar har qanday jang man etilgan hurmatli oylarni inobatga olmaydilar deb shovqin-suron ko'tara boshlashdi. Hazrat Muslih Maud radhiyallohu taala anhu deydilar: Alloh taala ushbu oyatda bu e'tirozlarini rad etib shunday deydi: Shubhasiz ushbu oylarda urush qilish yoqimsiz ish bo'lib, Alloh taolo nazdida gunohdir. Biroq bundan ham yoqimsiz narsa Alloh taolaning yo'lidan odamlarni to'sish, Alloh taolo tavhidini tan olmaslik va Masjidi Haromning hurmatini yo'qqa chiqarishi va uning ahlini faqatgina Alloh taolaga iymon keltirganlari sabab o'z uylaridan haydab chiqarishdir. Sizlar bir narsani o'yladingiz, biroq o'zlaringiz qilayotgan qilmishlaringizni hisobga olmayapsizlar. Sizlar Alloh taolo va uning payg'ambarini inkor etib, Masjidi Harom hurmatini yo'qqa chiqarib, ahlini o'z uylaridan haydab chiqarib, najoya ishlar qilgansiz. Sizlar o'zlaringiz shunday najoya ishlar bilan qandoq musulmonlarga e'tiroz bildira olasizlar? Musulmonlar esa ular xatolikka yo'l qo'yib bu ishni qilganlar. Sizlar esa bila turib bu ishlarni amalga oshirmoqdasizlar. Buxoriydagi bir hadisni Hazrat Sayyid Zaynul Abidin Valiyullah Shoh sahib izohlagan holda Abdullah ibn Jahash harbiy topshirig'ining ijobiy natijalarini bayon qilib shunday deydilar: Voqealar shundan darak beradiki, bu guruh qaysi maqsad uchun yuborilgan bo'lsa, unda ular muvaffaqiyat qozonganlar. Ular asirlikka olgan kishilar orqali Makka Qurayshlarining rejalari va ularning ish harakatlari to'g'risida to'liq ma'lumotlar olganlar. Hazramining karvonidagi voqea bir tasodifiy hodisa edi. Ba'zi tarixchilar shunday o'y fikr bildirgan: bu topshiriqqa
borgan ba'zi kishilar Makkada muhojirlardan tortib olingan mol mulklardan qolgan zararni qoplash to'g'risida o'y fikrda bo'lgan. Tarixchilarning bu o'y fikrlari to'g'ri emas. Holbuki bu harbiy topshiriqning maqsad muddaosi faqat shu edi. Hazramiy karvoni orqali Abu Sufyan ibn Harb yetakchiligida chiqadigan karvonning maqsad muddaosi hamda Makka Qurayshlarining jang to'g'risidagi rejalari haqida aniq ma'lumotlarni olishdan iborat edi. Ana shu ish sir sifatida ularga topshirilgan edi. Shuning uchun ular bu kichik karvonni o'z qo'liga kiritish fursatini boy bermadilar. Bu kishilar Makka Qurayshlarining jang uchun qilayotgan tayyorgarliklari to'g'risida ma'lumotlar olish uchun yuborilgan edi. Biroq ular karvonni to'nash bilan kifoyalanib, payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam yonlariga qaytishni kifoya deb bildilar deb aytadigan kishilarning o'y fikri juda noto'g'ri. Hazrat Abdullah ibn Jahash nihoyatda yuqori darajali sahoba hamda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning amma bachchasi edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni ishonchli va sirli harbiy topshiriq uchun tanlaganlar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Makka Qurayshlarining jang uchun tayyorgarliklaridan xabar topganidan so'ng u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam ham tayyorgarlik boshladilar. Bu tayyorgarlikni u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam nihoyatda maxfiy tutganlar. Sayyid Zaynul Abidin sahib yana shunday yozadi: shubhasiz janglar to'g'risidagi rivoyatlarda shu narsa uchraydiki, payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Hazrat Abdullah ibn Jahash va uning sheriklariga norozilik bildirganlar. Ammo bu norozilik shu jihatdan to'g'ri ediki, ularning topshirig'i borasida fitna fasodga sababchi vaziyat paydo bo'lib qolgan edi. Biroq ba'zida xato tuyuladigan ba'zi ishlar Alloh taolaning taqdiridan yuz beradi. Ba'zi kichkina voqea hodisalar katta natijalar bilan yakunlanadi. Demak, ehtimol bor ediki, Hazrat Abdullah ibn Jahash guruhi harbiy topshiriq uchun yuborilmaganda ular qo'lidan yuz bergan voqealar bo'lmasdi va Abu Sufyan yetakchiligida Shomdan keladigan karvon xavf-xatarsiz Makkaga yetib borar va bu karvondan foydalanib ular katta tayyorgarlik bilan musulmonlarga hujum qilishardi. Bu hujumga bardosh berish qurol yarog'siz va soni oz bo'lgan musulmonlarga noqulay vaziyat tug'dirar edi. Biroq Hazrat Abdullah ibn Jahash voqeasidan takabbur Quraysh sardorlari g'azab otiga minib, ushbu g'azab va takabburlik bilan shoshqaloqlik qilib, mingga yaqin qurollangan lashkar bilan o'z karvonini qutqarish uchun Badr nomli joyga yetib kelishdi. Ularning halokati u yerda bitilganini ular bilmas edilar. Ikkinchi tomondan shu narsa ehtimoldan ham bor ediki, sahobalar shunchalik katta lashkar bilan urushish uchun olib ketilayotganlarini bilganlarida ikkalanishlari ham mumkin edi. Demak, sir saqlash jangda bugungi kundagi o'qib, ya'ni panoh tutish rolini o'ynadi. Tarixda yozilishicha, Alloh taolo va uning payg'ambariga nisbatan bo'lgan muhabbatlari ularni dunyodan masuvo qilib qo'ygan edi. Ularning faqat qanday bo'lsa ham bu jon Alloh taolaning yo'lida qurbon bo'lsin degan orzu umidlari bor edi. Chunonchi uning bu orzusi amalga oshdi. Al-Mayda fillah, ya'ni Alloh taolo yo'lida qulog'i kesilgan kishi degan ism uning o'zgacha belgisi bo'lib qolgan. Hazrat Abdullah ibn Jahash o'z shahidligidan oldin qanday duo qilgan va u qanday mustajob bo'ldi? Bu haqda bir voqea mashhur. Bu voqeani yana batafsilroq Ishoq ibn Sa'd ibn Abu Waqqas o'z otasidan shunday rivoyat qiladi. Hazrat Abdullah ibn Jahash
mening otim Sa'dga Uhud jangi kuni shunday dedi. Jang chog'ida Abdullah mening oldimga keldi va Allohga duo qilmaymizmi deb so'radi. Ha dedim men va biz jang maydonidan chekkaroqqa chiqdik va men bunday duo qildim. Rabbim jangda menga jasadi ulkan va juda kuchli raqibni ro'baru qilginki men uni mahv etay. Mening ushbu duomga u amin dedi va o'zi ham duo qila boshladi. Rabbim jangda menga jasadi ulkan va juda kuchli raqibni ro'baru qilgin. Men u bilan sening roziliging uchun jang qilay va u ham men bilan jang qilsin. U meni mahv etib quloqlarim va burnimni kesib olsin va qiyomat kunida senga duch kelganimda sening nima uchun sening burning va quloqlaring kesib olingan edi deb so'raganingda sening va payg'ambaringning roziligi uchun deya javob beray va sen haqiqatni gapirding degin. Sa'd o'z hikoyasini davom ettiradi. Abdullah ibn Jahashning duosi menikidan yaxshiroq va ustunroq edi. Kunning oxirida men uning jasadi tahqirlangan, quloqlari va burni kesib olingan hamda yaqinroqdagi daraxtga ilib qo'yilganini ko'rdim. Ya'ni ular kesilib bir ipga o'tkazilgan edi. Kofirlar bunday zolimona ishni qilishar edi. Xuddi ana shu ishni ba'zi radikal musulmonlar bu kunlarda islom nomi bilan qilishmoqda. Hazrat Muttalib ibn Abdullah ibn Hantab quyidagicha rivoyat qiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning Uhud tomon chiqqan kuni Madinaga yaqin Shayxayn nomli joyda tunadilar. Hazrat Umme Salama qo'yning qovrilgan qo'lini olib keldi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam undan tanovul qildilar. Shuningdek, u zotga nabiz ichimligi ham olib kelindi. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam undan biroz ichdilar. Idishni Abdullah ibn Jahash olib uni tugatib qo'ydi. Bir kishi dedi, biroz menga ham berib qo'ygin. Siz ertaga qayerga borishingizni bilasizmi? Hazrat Abdullah ibn Jahash dedi, ha men bilaman. Men Alloh taolo bilan to'q holatda uchrashmoqchiman. Bunisi menga chanqoq holatimda uchrashishga nisbatan mahbubroqdir. Sahobalarning Alloh taolaga nisbatan bo'lgan muhabbat uslubi va u uchun qilinadigan tayyorgarlik ham naqadar ajoyibdir. Hazrat Abdullah ibn Jahash va Hazrat Hamza ibn Abdul Muttalib ikkalasi bir qabrda dafn etilganlar. Hazrat Hamza Abdullah ibn Jahashning pochchasi edi. Shahid bo'lgan paytida uning yoshi 40 dan oshiqroq edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam uning merosiga nazoratchi bo'lib, o'g'liga Xaybarda mol-mulk sotib olib berdilar. Hazrat Abdullah ibn Jahash adil maslahat berish fazilatiga ham ega edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Badr to'g'risida qaysi sahobalardan maslahat olgan bo'lsalar, ular orasida Hazrat Abdullah ibn Jahash ham bor edi. Hazrat Muslih Ma'ud radhiyallohu ta'ala anhu Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Uhud jangidan qaytganlarida Hazrat Abdullah ibn Jahash opasining bir voqeasini bayon qiladilar. Tarixdagi bu voqeani Hazrat Muslih Ma'ud radhiyallohu ta'ala anhu o'z so'zlari bilan shunday tasvirlab beradilar. Biz bu jangda Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning shijoatlari, o'z oliy axloqlari namunalarini taqdim etishlari, odamlarga hamdardlik qilishlari va ularning ko'ngillarini ko'tarishlarini kuzatamiz. Bu jang ahvolidan Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning qanchalik yuqori axloqlar ustida bo'lganlari hamda sahobalarning bemisal qurbonliklari ma'lum bo'ladi. U zot radhiyallohu ta'ala anhu davom etib yozadilar. Men jang tugaganda
payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning Madinaga qaytib kelayotgan paytlari haqida gapirmoqdaman. Madina ayollari u zot sallallohu alayhi va alihi vasallamning shahid bo'lganlari to'g'risida xabar eshitib xavotirlanayotgan edilar. Ular u zot sallallohu alayhi va alihi vasallamning tashrif buyurish xabarini eshitib kutub olish uchun Madinadan biroz tashqariga chiqdilar. Ular orasida u zot sallallohu alayhi va alihi vasallamning bir qayn singlisi Zaynab bint Jahash ham bor edi. Uning nihoyatda yaqin 3 ta qarindoshi jangda shahid bo'lgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam uni ko'rganlarida o'lgan kishingizga afsuslaning dedilar. Bu arab tilidagi bir ibora bo'lib, men sizga yaqin qarindoshingizning o'lgani to'g'risida xabar bermoqdaman degan ma'noni bildiradi. Hazrat Zaynab buni eshitib, inna lillahi va inna ilayhi raji'un dedi. Yana dedi, Alloh taolo uning darajalarini yuksaltirsin. U naqadar go'zal o'lim bilan o'ldi. Shundan so'ng payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam dedilar, siz yana bir o'lgan kishingizga afsuslaning. Hazrat Zaynab radhiyallohu taala anha dedi, ya Rasululloh, u kim? U zot sallallohu alayhi vasallam birodaringiz Hazrat Abdullah ibn Jahash ham vafot etdi dedilar. Zaynab radhiyallohu taala anha yana inna lillahi va inna ilayhi rajiun o'qdi va yana dedi, alhamdulillah, u nihoyatda go'zal o'lim bilan o'ldi. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam yana dedilar, Zaynab, siz yana bir o'lgan kishingizga afsuslaning. U dedi, ya Rasululloh, u kim? U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam, eringiz ham vafot etdi dedilar. Buni eshitgach Zaynabning ko'zlaridan yosh oqa boshladi. Yana dedi, voh afsus. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam buni ko'rib dedilar, qaranglar, ayolning o'z eri bilan qanchalik yaqin aloqasi bo'ladi. Men unga tog'asining shahid bo'lgani to'g'risida xabar bersam, u inna lillahi va inna ilayhi rajiun o'qdi. Men unga birodarining shahid bo'lgani to'g'risida xabar bersam, u yana inna lillahi va inna ilayhi rajiun o'qdi. Biroq men unga erining shahid bo'lgani to'g'risida xabar bersam, u tortib, voh afsus dedi va o'z ko'z yoshlarini to'xtata olmay o'pkasi to'lib ketdi. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam dedilar, ayol kishi shunday vaziyatda o'zining eng yaqin qarindoshlarini ham unutib yuboradi, ammo sevadigan turmush o'rtog'ini esdan chiqarmaydi. Shundan so'ng u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam Zaynabdan so'radilar, siz o'zingiz eringiz o'limi xabarini eshitib nima uchun voh afsus dedingiz? Zaynab dedi, mening yodimga uning o'g'illariga kim qarab turishi keldi. Sevadigan erning muhabbatini ayol albatta eslab turadi. Ammo Hazrat Zaynab uning farzandlari to'g'risida o'z tashvishini izhor etdi. Bu voqeada bugungi erlar va ayollar uchun ham ibrat bor. Sevadigan erlar bo'lishlaringiz lozim va farzandlar to'g'risida tashvishlanadigan ayollar bo'lishlaringiz kerak. Sevadigan erkaklar bo'lishlaringiz uchun zavja va farzandlarning haqlarini ado etish shart. Bu kunlarda haqlar ado etilmayapti degan ko'p shikoyatlar tushib turadi. Yana payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Hazrat Zaynab uchun nihoyatda go'zal duo qilib shunday dedilar, Alloh taolo farzandlarni qarab turadigan eringizdan ham yaxshiroq kishi ato etsin. Chunonchi ushbu duo natijasida Hazrat Zaynab radhiyallohu taala anha Hazrat Talhaga turmushga chiqdi. Undan o'g'li Muhammad ibn Talha tug'ildi. Ammo tarixlarda bu narsa qayd etilganki, Hazrat Talha o'z o'g'li Muhammad bilan Zaynabning oldingi bolalari bilan qiladigan muhabbat va shafqat qilmas edilar. Odamlar
Birobning farzandlarini Talhadan ziyoda muhabbat bilan boqadigan hech kim yo'q deb aytar edilar. Bu faqat Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning duolari natijasi edi. Men qiladigan ikkinchi zikr Hazrat Ka'b ibn Zaydnikidir. Uning to'liq ismi sharifi Ka'b ibn Zayd ibn Malikdir. U Banu Najjar qabilasidan edi. Hazrat Ka'b radhiyallohu ta'ala anhu Badr jangida ishtirok etgan va Xandaq jangida shahid bo'lgan. Rivoyatlarga ko'ra, unga Umayya ibn Rabiya ibn Saxrning o'qi tekkan edi. Bu zot Bere Mauna ashablaridan bo'lib, u yerda uning barcha sheriklari shahid bo'lgan edi. Faqat bu kishi barhayot qolgan edi. Bere Mauna nomli joy payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir qabilaning iltimosiga binoan 70 ta ashobni jo'natgan joydir. Ular ichida aksariyati Qur'onni yoddan bilgan kishilarniki edi. Ular bu ashoblarni aldab Hazrat Ka'bdan tashqari barchasini shahid etib tashlashgan edi. Hazrat Ka'b Bere Maunadagi fojiada toqqa chiqib ketgani sabab qutulib qolgan. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra, kofirlar hujum qilib, uni qattiq jarohatlaganlar, ammo uni o'lik deb hisoblab qoldirib ketganlar. Ammo u kishi tirik edi. So'ngra bir necha kundan keyin Madinaga yetib kelgan edi. Keyinchalik tuzalib qoldi. Men zikr qiladigan 3-chi sahoba Solih Shukrondir. Uning ism sharifi Solih bo'lib, laqabi Shukron edi. Ushbu laqab bilan mashhur bo'lgan Hazrat Solih Shukron Hazrat Abdullah ibn Avfning Habashi quli edi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam uni o'zlariga xizmat qilishini yoqtirganlar. Hazrat Abdurrahmondan uni mablag' evaziga sotib olganlar. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra, Hazrat Abdurrahmon ibn Avf uni payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga bepul berib qo'ygan edi. Hazrat Solih Shukron Badr jangiga qatnashgan edi. Qulligi sabab payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam unga ulushini bo'lib bermaganlar. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam uni asirlarga nazoratchi etib tayinlaganlar. Hazrat Solih Shukron qaysi asirlarga nazoratchi etib tayinlangan bo'lsa, ular nazorat evaziga unga mablag' berar edilar. Chunonchi u zotga o'ljaga nisbatan ko'proq mol davlat topildi. U kishiga o'ljadan ulush berilmadi, biroq nazorat evaziga o'ljaga nisbatan ko'proq mol davlat topildi. Badr jangidan so'ng payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam uni ozod etgan edilar. Hazrat Ja'far ibn Muhammad Sodiq shunday deydi: Hazrat Shukron Sufa ashablaridan edi. Hazrat Shukron payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamni g'usl qilish va dafn etish saodatiga ham ega edi. Hazrat Abbosning aytishicha, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga o'zlarining ko'ylagida g'usl berilgan. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallamning qabrlariga Hazrat Ali, Hazrat Fazl ibn Abbos, Hazrat Qusum ibn Abbos, Hazrat Shukron va Hazrat Aus ibn Xola kirdilar. Hazrat Shukron bu haqda shunday deydi: Alloh taolaga qasamki, men o'zim qabrda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ostilariga baxmal matoni yozib qo'ygan edim. Sahih Muslimdagi rivoyatga ko'ra, u baxmal mato qizil rangli edi. Bu baxmal matoni payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam foydalanar edilar. Hazrat Shukron shunday deydi: payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamdan so'ng bu matoni boshqa biror kishi ishlatishini yoqtirmadim. Zero payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam bu matoni ishlatar edilar. Marisi jangi paytida payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Hazrat Shukronni asirlardan va Marisi aholisining chodirlaridan topilgan mol davlat, qurollar va hayvonotga nazoratchi etib tayinlagan edilar. Shu jihatdan u zot radhiyallohu ta'ala anhu nihoyatda ishonchli kishi edi. U haqda shunday zikr uchraydi: Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu
Hazrat Shukronning o'g'li Abdurrahmon ibn Shukronni Hazrat Abu Musa Ashari tomoniga shunday yozib jo'natdilar: men siz tarafingizga payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam ozod etgan Solih Shukronning o'g'li bir solih kishi Abdurrahmonni jo'natmoqdaman. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam huzurida uning otasining qanaqa maqom martabasi bo'lgan bo'lsa, shunga qarab muomala qiling. Ana shu maqom martabani islom qullarga bergan. Islom nafaqat ularni erkinlikka chiqargan, balki ularning farzandlariga ham izzat ehtirom bilan qaragan. Bir rivoyatga ko'ra, Hazrat Shukron Madinada istiqomat qilgan edi. Uning bir uyi Basrada ham bor edi. Hazrat Umar radhiyallohu taala anhuning xalifalik davrida u kishi vafot etgan. Men zikr qiladigan yana bir sahoba Hazrat Malik bin Vahshimdir. U Xazraj qabilasidan bo'lib, xonadoni Banu G'anam ibn Ofdan edi. Uning yagona qizi Fariya edi. Ulamolar Hazrat Malik ibn Vahshimning Uqba baytiga ishtirok etmaganligi to'g'risida ixtilof qilishadi. Ibn Ishoq va Musa ibn Utbalarga ko'ra, u zot Uqba baytida ishtirok etgan edi. Nima bo'lsa ham, bu ulamolarning bahoslari ular davom etaveradi. Hazrat Malik ibn Vahshim Badr, Uhud, Xandaq va undan keyingi barcha janglarda payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamga hamroh bo'lgan. Suhayl ibn Amr Qurayshiylarning hurmatli sardoridan edi. U Badr jangiga mushriklar tomonidan ishtirok etgan. Uni Hazrat Malik ibn Vahshim asirga olgan. Rivoyatlarga ko'ra, Amr ibn Sa'd o'z otasi Hazrat Sa'd ibn Abi Waqqosdan quyidagicha rivoyat qiladi: men Badr jangi kuni Suhayl ibn Amrga o'q otdim. Shu sabab uning qon tomiri kesilib ketdi. Men qon tomchilari izlaridan borib qarasam, Hazrat Malik ibn Vahshim uni peshona sochlaridan ushlab turgan edi. Men unga, bu mening asirimdir, unga men o'q otdim dedim. Biroq Hazrat Malik dedi, u mening asirimdir, zero men uni tutib oldim. So'ngra ikkalasi Suhaylni olib payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurida hozir bo'ldilar. U zot sallallohu alayhi vasallam Suhaylni ikkalasidan oldilar va Roha nomli joyda Suhayl Hazrat Malik ibn Vahshimning qo'lidan qochib ketdi. Hazrat Malik baland ovoz bilan e'lon bildirib, uni izlagani chiqib ketdi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam shu payt uni kim topib olsa qatl etsin deb marhamat qildilar. Zero u jang uchun kelgan edi. Musulmonlar bilan urushib asir tushdi va so'ngra qochib ketdi. Undan yana xavf-xatar yuz berishi mumkin edi. Hamda u jang asiri bo'lgani uchun payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam shunday buyurganlar. Biroq u kishining oqibati yaxshi edi. Suhayl ibn Amr payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamga nasib etdi. Boshqa birovga topilganda qatl etilar edi. Ammo payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam uni qatl etmadilar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning namunalari ana shu edi. Ana shu namuna payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam zulm hamda qirg'in baroat qildilar deb ig'vo qiladiganlarga javobdir. Qatl qilinishga haqli kishi payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamga nasib etganda payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam uni qatl etmadilar. Holbuki uni qatl etishga qaror ham chiqarilgan edi. Bir rivoyatga ko'ra, Suhayl payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga qalin daraxtlar orasida topilgan edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam uni ushlashga buyurdilar. Uning qo'llari bo'ynidan boylab qo'yildi, ya'ni asirlikka olindi. Sahih Buxoriydagi rivoyatga ko'ra, Hazrat Utba ibn Malik payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ansoriy sahobalaridan bo'lib, Badr jangiga ham qatnashgan edi. U payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga shunday dedi: "Ya Rasululloh,
mening ko'rish qobiliyatim pasayib ketgan. Men o'z qavmimga namozda imomlik qilaman. Yomg'ir yoqqanda ular o'rtasidagi soy suv bilan toshib ketadi. Shu sababdan men ularning masjidiga borib namozlariga imomlik qila olmayman. Ya Rasululloh, mening xohish istagim shuki, siz mening uyimga tashrif buyurib namoz o'qing. Men u joyni masjid qilib olaman. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam Xudo xolasa boraman dedilar. U sahaba davom etib shunday deydi: Rasululloh sallallohu alayhi va alihi va sallam va Hazrat Abu Bakr radhiyallohu taala anhu keyingi kuni tong otganda mening uyimga tashrif buyurdilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam kelib ruxsat so'radilar. Men ruxsat berganimda Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam uyiga kirdilar. U zot o'tirmadilar, balki siz qaysi joyda namoz o'qishimni xohlaysiz dedilar. Men uyning bir burchaga tomon ishora qilib, bu yerni xohlayman dedim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u yerda namoz uchun turib Allohu akbar dedilar. Biz ham turgan holda safga tizildik. U zot sallallohu alayhi va sallam 2 rakat namoz o'qidilar. Biz u zotga go'sht va nondan tayyorlangan taom taqdim etdik. Bu taomni biz Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam uchun tayyorlab qo'ygan edik. Mahalladagi yana boshqa kishilar jamlanib bu yerga kelishdi. Ulardan biri Malik ibn Vahshim qayerda deb so'radi. Biri shunday dedi: u munofiqdir. Allah va uning rasulini yaxshi ko'rmaydi. Ehtimol uning kelmaganligi sabab shunday degandir. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam dedilar: bunday demanglar. Ko'rmaysizlarmi? U Alloh taolaning roziligi uchun la ilaha illallohni tan olgan. Boyagi kishi Alloh va uning rasuli yaxshi biladi dedi. Yana u dedi: biz uning e'tibori va hamdardligi munofiqlar uchun bo'lganini kuzatamiz. Ehtimol u kishining qalbi yumshoqligi munofiqlarga targ'ibot qilishi va islomga yaqinlashtirish hamdardligidandir. Shu sabab sahobalarga tushunarsiz bo'lar edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: Alloh taolo roziligini istagan holda la ilaha illallohni tan olgan kishiga Alloh taolo alovni harom qilib qo'ygan. Kofirlik fatvolarini chiqaruvchi, ayniqsa ahmadiylarga zulm o'tkazuvchi nomigagina ulamolarga bu raddiya javobdir. Nomigagina ulamolarning fatvolari musulmon davlatlardagi tinchlik va halovatni nobud qilib qo'ygan. Pokistonda shu kunlarda bir yangi harakat Labbay ya Rasululloh nomi bilan boshlangan. Ular Labbay ya Rasululloh deb naralar tortishadi. Ammo Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam shunday deganlar: kimda kim la ilaha illallohni o'qisa, uni musulmon emas deb aytmanglar. Agar u bu kalimani Alloh taolo roziligini istagan holda keltirayotgan bo'lsa, Alloh taolo unga alovni harom qilib qo'ygan. Nomigagina ulamolar bizga: sizlar Alloh taolo roziligini istagan holda kalima keltirmaysizlar deyshadi. Bu kishilar Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallamga nisbatan qalblarning ahvolini yaxshiroq bilishadimi? Alloh taolo bunday kishilardan qavmni o'z panohida asrasin. Yana bir rivoyatga ko'ra, Hazrat Utba ibn Malik Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga Malik ibn Vahshim munofiqdir dedi. Shunda Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam: u la ilaha illallohga guvohlik bermaydimi dedilar. Hazrat Utba javoban dedi: ha, beradi. Biroq uning guvohligining qiymati yo'q. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi va sallam: u namoz o'qimaydimi deb so'radilar. Ha, albatta o'qiydi, ammo uning namozi namoz emas dedi. Ehtimol o'sha odamlar orasida bugungi ba'zi mullalarga o'xshagan radikal kishilar bo'lgandir. Rasululloh sallallohu alayhi va alihi va sallam dedilar: Alloh taolo ana shu kishilar to'g'risida o'z tomonidan
qandaydir qarar chiqarishimni man etgan. Qalblar ahvolini faqat Alloh taolagina biladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga Alloh taolo man etib qo'ydi. Biroq bu ulamolar, ayniqsa pokistonlik ulamolarning aytishicha, ularda Alloh taolo nomi bilan istagancha zulm qilishga huquq bor. Hazrat Anas ibn Malik quyidagicha rivoyat qiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam oldilarida birov Hazrat Malik ibn Vahshamni so'qqanda Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam shunday dedilar: "La tusabbu sahabi", ya'ni sizlar mening ashablarimni so'kmanglar. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Tabuk g'azotidan qaytganlarida Madinaga yaqin Zavovon nomli joyda tunadilar. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallamga Ziror masjidi to'g'risida vahiy nozil bo'ldi. Payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam Hazrat Malik ibn Vahsham va Hazrat Man ibn Adini chaqirtirib, ularni Ziror masjidiga borishlarini buyurdilar. Hazrat Malik ibn Vahsham va Hazrat Man ibn Adi tezlik bilan Banu Salim qabilasiga yetib bordilar. Bu Hazrat Malik ibn Vahshamning qabilasi edi. Hazrat Malik ibn Vahsham Hazrat Manga shunday dedi: "Menga biroz vaqt bering. Men uyga borib olov olib kelay." Chunonchi u kishi uyiga borib qurigan xurmo shoxiga olov tutashtirib olib keldi. So'ngra ikkalasi Ziror masjidiga borishdi. Yana bir rivoyatga ko'ra ular shom va xufton namozi oralig'ida u yerga yetib bordilar. U yerga borib, uni yoqib yuborib, yer bilan yakson qilib qo'yishdi. Biz ba'zi tushunmovchiliklar tufayli sahobalarga nisbatan yomon gumon bildira olmaymiz. Shunday o'y fikr bor ediki, ehtimol ular noto'g'ri yo'ldan ketayotgandir. Hattoki ularni munofiq deb ham aytib qo'yishdi. Biroq keyinchalik o'sha kishilar Alloh taolo buyrug'iga binoan munofiqlar markazini yer bilan yakson qiluvchi bo'ldilar. Alloh taolo bu sahobalarning darajalarini yuksaltiraversin. Alloh taolo bizga ham uning ahkomlarini qanchalik amalga oshirayapmiz deb o'zimizni tekshirib chiqishga kuch-quvvat bersin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله